Xullas, barcha salom, sizlar bilan Green Minecraft. Bugun videoda xush kelibsizlar. Bugungi videoda biza har doimgidek video bo'ladi. Hozir bu yerda biza ishlarimizni qilayotimiz kerak. Yangi narsalar kerak, chunki bu mani hayotim kabi. Hozirda uyimga kirib kelamiz. Modeli. Olaylik. O'zi o'zinglar nimaga? Bolalar, o'tgan videoga yangi mebellar ko'rib chiqqan videomizni zo'r aktiv qilib beribsizlar. Hammaga rahmat. Endi shuncha hamma videolar chiqarishga harakat qilaman sizlar uchun. Bolalar, katta video biza chiqaramiz. Bolalar. Hozir uyimga boramiz. Qoch, ha? Qoch. Oy Green, urma mollarni. Men bo'lib qancha o'lgan bilasanmi? Bilmayman, qoch, sanga nima? Men uyimga joyigachi. Qani? Mana o'laman bu uyimga mana mebellar qo'yganman. Qara, yozib qo'ygan-ku. Bu uy qishloqiniki. Nima? Bolalar meni uyimni uxlatishdimi? Ye. Ha, meni uyimni uxlatishdimi agar? Jitel aytdi-ku, menga Santa badarkan qildi, endi u berakan. Ye. Bolalar mana men yangi javon, kitob, parrik, xolodilnik, kompyuter, kir mashinam qo'yuvdim. Bolalar, nima bo'ldi? Endi qishloqqa borayman. Menga qara. Men shu uyni oxirida turadigan qishloqda ekan. Ne? Rahmat senga barchasi uchun. Ha, obunachilar like va obuna bosib qo'yinglar. Ha, bolalar like va obuna bosib qo'yinglar. Ana shuni deymanda. Qalaysan? Nima uryapsan? Sen nima men uyimni sota olding? Voy, Santan o'zi menga aytdi. Shu uy seniki dedi. Endi men berma, ket, mani urma. Endi sen mer bo'lding. Sanda merlik senga topshirdim. Ha, qanday voy, qo'shdan. Ye, hozir sen menga telefon qilib qo'ysa kerak o'zi. Hozir telefonni olay. Alo. Ha, alo. Qandaysan Santa? Men uyimni sen nima jitellarga qishloqqa beriyording? Qaysi qishloqqa? Qishloq sotib olibdi. Aytdi. O'zi aytdi, mana yozib ham qo'ygan. To'g'ri, video yozib qo'ygan mana. Bu uy qishloqiniki deb yozib qo'ygan, keyin ana Santa sen merlikni qishloqqa topshiribsan. Yolg'on, men unga qishloqligini, merlikni senga topshirdim demadi. Ha, allabsan-ku mani. Urma. Mani allabdi. Ha, urma, endi urmay tur, eshitib tur. Merlikni topshirdim-da. O'sha qishloqdagi zitellarga sen boshqarasan dedim, qishloqdagi zitellarni. Na, lekin u mani ham uyimni sotib olgan, o'zini shaxsiy uy qilib olgan mani uyimni. Shunday zo'r uyimni. Tomosha qilib turgan. Bilmadim. Tushib ketding. Mayli, mayli. Hali zombilar kelmaydi, yeydilar. Ha, bo'pti, Green, men telefon kelyapti, shunga badim yordi shu desam. Ha, bo'pti. Ana, bo'pti. Ha, men Blue bilan gaplash. Alo. Alo, qalaysan, Jura, yaxshimisan? Yaxshi, yaxshi. Nima qilyapsan? Hali ham ofisda o'zing boshqaryapsanmi? Ha, akam yordamida bir asarni. Ne uyi kim sotdi? Sotmagani yo'q. Ha. Ana jitellar bilmasa o'zi uyimni ana o'zini shaxsiy uy qilib olgan. Biza bilmasdan emas, o'zimiz. Ya hozir o'chiraylik. Qishloqi. Kim gapiryapti? Blue gapiryapti. Mani qadrdon do'stim gapiryapti. Jangini yettaman. Eshik saqlanmaysan, hali men boraga. Hali keladi qishloqqa bilasanmi? Shotki nermayman. Yem basharangga oyog'im san zombilarni. Bo'ldi, Green bor, darsga kirmaymi? Bo'ldi, chiqavering ularni. Ha, bitta blue. Давай. Blue darsingni ye. Ye, yotib. Bitta rosa давай. Hayır. Tamam, zombilarni olaylik. Qo'y, men житель edim, qo'y, yo'qlamayman. So'kinma, ya. So'kinma. Ama o'lgansan, ko'rdim so'kinaman, yo'qmanasan. Sen zombisan, man bitta uxlab turay. Ha, zombi bo'lganim mani aybim. Mana manzaralarni uxladik. Yo, mana tillogo. Bitta ovqat yeymiz ola endi. Ha, nima? Xazinlik ana bo'lsin. Xazinlik. So'rar, turg'an. Baqirma, baqirma. Toshqa. Baqirma. Olmayman. Bolalar ertalab anavi yeyish kerak, tort yeyish kerak. Voy, tortdan bergan itvancha. Yemayman. Yor, yor. Bolalar ertalab nima qizig'i bor hozir? Tort yeb Ko'zingni qiz. bo'pti. Bitta tort yeylikchi. Aa, endi житель lar bu tort shirin ekan. Tortni ham yeyoldik. Tort вообще shirin. Ertalabdan tort yemasak bo'lmaydi-da. Maza Manga qarang, Green sassiq. O'zing sassiq. O'zing chiqar. O'zing. Urma, urayni emgir. Urayni emish vaqtiga o'tib ketdi, yor, yor. Jim turgan qo'shiqchimisan, nima bilib. Mana Qo'qonning yo'qsa. mana житель larimni boshqa. Bitin sassiq. Ey, yuvib bo'lganmanmi? Hozir yuvaman. Bo'l, yuvib bo'ldim. Voy, salom. Ha, golem, nima gap? Zo'r, zo'r, o'zingchi. Yaxshi. Voy, bu uy meniki. Yo'q, man uniki qo'ysanchi. Hazillashdi, to'g'ri, saniki. Hayır, bola nima deyapsan? Bu uy Sandaniki. Aytmoqchi, bu uy san deydi. Nimaga san ola olding, o'zingniki qila olding? Bulla, yo'q, o'zimniki qilgan yo'q. Santan o'zini uyi bor, uning uyi. Qani, qani? Boshqa joyga yashaydi u. Janjal qilma, ishlayman, yo'qlamayman. Qara, sana O'zi so'kamanligi, Green, o'zingdan ketma. Ha, bu nima ekansan? O, qanasan? Kimsan ey? San men bugun labalar sotaman, pul berasan, keyin minasan. Tuyalar egasimi ekansan? Tuyamasgimi lavaki ko'zing mo'mi алкаш. Tuyakimi житель qishloqi? Mana man o'zim o'gankiman, tuyani urgachi bo'ladi. Buni qani urgachi? Boy, bu lavaku. Jinni bo'libsanmi? Endi bilibsanmi? Ey, bola eshitinglarmi? Житель larim jinni o'qib qo'ygan. Bola bittami, ikkitami ishonchli. Jinni bo'lsam, jinni bo'lsam, yo'qlayman. Bola o'zi mani ikkitami, uchtami. Birga. Нормальный житель im Voy, hammasi. salom, Yomon. qalaysan, jigar? Green jigar, qalaysan? Zo'rmi? Oy, jigar bo'pti. Ishim chiqib qoldi. O, bolalarga qaraymi? Yo'qmi? Aytmaysan, ber buni. Mollaga qaraylik, mollaga qaranglar, ey, mollaga qaranglar. Mollaga qaranglar. O, menga qara, uni o'tmadikmi yo'qmi? Orqangga qara, bu Green. Тупой, qaq o'tib ketding, fermaga kel. Ovqat ye, ovqat, ovqat. Ovqat yemay, uni cho'pa, shuncha narsani yedik-ku. Molla ovqat yeyapman, hammani shunday. Men ovqat tort yegim Mana kelyapti. fermaga kel, o'tib ketding, ya, kamli. Mana shu o'tmanga be. Ey, yo'qali, bu saniki mana qo'ylaysizlar, qaraysizlar, tushundinglarmi? Ovqat ber, yemish yer. Ну, дармоед bilan o'tga otang qarayaptimi? Otang kelib qarayaptimi otga? Yo'q. Ha, ana shuni. Yo'q. Mana man mer bo'lsam, itda hammangni anoningni beraman. Sattarki. Ha, anavi itdaga. Aytib Sattarki bitta qo'ydi. Qanday bezatamanman? Uni dizaynini man tushunmaymanki. Hozir telefon qilamiz, telefon qilamiz. O, mangachu bilaman, men pishak. Хотя anaqani o'xshatadigan pishakman. Man cho'milaman. O, Jime. Bitta qaragin manga. Manga qara u. Ha. Qara, qara. Yo'q, man. Rakovina pishayman. Qara, qara, pishayman. Ha. Qara, qana shu. Tushay vaqtani, tushay. O, xurami, urma nahvi jalla. So'kinma. Bola, so'kinmayman. Ha, tushundim. Video olyapsizmi? Ha, video Uzr, olaman. Obunachilar, uzr, man video bo'lmasa shunday so'kaydim man buni. Otasi so'kmagan so'kishdan sen tushunma. Bo'lgan samara videodan keyin gaplashamiz. Yo, divanga olishaman nima? Ha. Alo, alo, ha. Alyo, qandaysan, Green, dahshatmi? Bugundan mani Santa Boy deb chaqirasan, shundaymi? Ha, bola aytgancha bizni Santaningni Santa Boy deb chaqiramiz. Ha, manga qara. Ha. Qara, kompyuter stol yuboruvdim-ku birgalikda. O'shandan bitta o'yinga kirib, man to'g'riroq uy maniki. O'sha kirgin. O'shandan bitta ol. Tashlar narsalar. Nima bo'lgan holat, amma. Aha. O'shandan ol. Bitta anavi olayim. Kompyuter. Keyin kompyuter stol olaymi? Ha, stolini ham ol. Kompyuterni ham ol. Keyin ana plita ol. Yo, plita shart emas, холодильник ol. Холодильник olaman, qolganini. Yo'q, ana gaz mashinami? Ventilyator degani. Ventilyator. Ha, ventilyator. Uyga kir. Qaysi uyga? Ha, u to'rdasi uy maniki. Ha, ventilyator. Sandiqda olib tashla. Xo'sh, endi mana shunday. Mana yaxshi qo'yildi. Nimani qilib stol. To'g'rilab qo'y endi stol. Bo'laman. Endi borku. Sen hali katta turasan. Mana холодильник va Ulla. bitta ventilyator qani? Ventilyator qani? Oling. Ular o'zini. Mana ventilyator, endi ventilyator qo'yasan. Aytgancha bluni ham o'yinni anavi qilaylik. Ana ichida bezatish kerak unikini ham. Yaxshi qilish kerak. Uni o'yini Keyin uyimni oldiga ana qo'yib qo'y. Nima? Ana stol stullarni. Ha, bulla ugalovlar qo'yib qo'yaman. Hozir bluni o'yinni qilaylik. Qo'shiq ham zo'r-a. Hozir bluni o'yinni qila olay, bluni. Yo, mani shuncha narsani ko'tlaringga olibsizlarki. Ha, aytmoqchilar, ko't ko'rishni yaxshi ko'rasizlar. O'zlari yasam o'ylab o'ylab qilmayman hali. Mayli. Xo'p, ana kir yana o'yinga. Ha, o'yinga nima qilasan? O'zing qilaverasan kelib. O'zing qilaverasan, ya. Blok. Green asam o'yna, qara. Qara lekin. Rakayni ol. Jim tur hozir. Keyin unaqa stulni olmadingmi? Yo'q, hozir olaman. Ol, shunaqa ol. Ol bundan. Bar ko'chaga o'tiribman, ana qilaman. Keyin tak, mana shunaqadan ol. Olganingdan keyin o'yinga qo'yaymiz. Stul borki, mana kompyuterga qo'yilgan stol. Bo'ladimi? Bo'lmayapti. Mana. Mayli. Bo'lmayapti-da. Qilich bilan urib ko'r. Mana. Mana roqqa qo'y. Haqqa. Yaxshi. Ana stol. Bunaqa stol qani? Bunaqa stol olganim yo'q man. Sen bir boshqa. O'zim hozir kiraman. Mana ular borib badlikka urib ketdi. Bir to'g'rilab ham qo'yolmaysan, stollar. Ay. Ya, nomer 1 birovmi? Qo'lingizga 3-4 so'm pul topib kuchayib ketmang. Qilasam oka qishloqda hammani haydaveraman, nima deyapsan? Qishloqda men o'zimmanki. Bir o'zisan, kattakoni bizdan. Hazillashdim, san заместитель. Baqirib bo'lmaydi endi. Ha, tuparello. Shkafingga solib qo'ysang bo'ladi-ku. Shkafing bor edimi? Shkafingga solib qo'y. Mana ket. Mana shkafingga solib qo'y. Kitobimni solaman. Ovqatlarni. Hamma o'yin videosi qilib bitta, keyin videosi qilib tashlab. Shevni ovqat nima qilay aytingchi? O'yin ko'rsatmadi-ya? Qanday bezatganing? Videosi to'xtab tur. Haq shoshibsan. Baqirma, baqirma, nima? Qishloq beraman deb qo'rqganini yig'lasanmi? Yo'q. Biriga bora. Ochopa, steak yemagan. To'q qolmadi. Yo'q. Shuncha jo'q qering yo'qdi. Ovqatlar bor, mana baqa ham mana. To'g'ri, nima? Sabzi bor. Kirsa men uyimga. Ovqat yeyman. Yo'q, cho'pa. Videosi Mana kamera. Mana shu o'yin bo'ladi. Mana tushundingmi? Biluvnigini ko'rsat. Voy, qara kiryapti. Bitta. Nima? Kiryapti. Polni odam. Endi bunday qo'y. Haq qo'y. Mana bunaqasiga qo'y. Bunday qilaymi? Ha, mana shunaqasiga. Mana shunday. Mana shunday qo'yib qo'y. Biluvni o'yini ko'rsa ham ko'ting yonadi. Ko'rsat. Sanga. Bo'l, olur, kiryapti. Yuravermayapti-da shu. Endi o'sha boynakidek qo'yib qo'y. Bunday qilib qo'y, ha, shunday qo'yib qo'y bo'lar. Mana hozir biluvni O'yin salqingina. Hozir biluvni o'yini senga ko'rsatay. O, kompyuterlar, o. Qara. Blujonga men olib kelgan kompyuterlardan qo'ydingmi? Конечно. Mana har men 18 yotoqxona qila olaman. Холодильник, anavi. Ha, past maniki bilan chista bir xil. Nima qilayin? Hammamiz bir xil bo'lamiz. Festa qilamizku biza. Festa naxuy jalla. Lekin biza sanikidek shkafimiz yo'qda biza. Shkaf qo'y manikiga joy bo'lsa. Yo'q, o'z o'yinni kattatirib keyingi videoda keyin qilaveraman. Obunachilar bilan xayrlashaylik. Video birinchi qismini ovullik, endi videoni 3-qismini ham 2-qismgacha bo'ladi. Xo'sh, obunachilar, videoga like va obuna bosib qo'yinglar. Bundan oldingi video normal aktiv bo'libdi. Endi bu videoda kamida 50 ta yoki 20 ta like bo'lishi kerak. Like bo'lmasa, bolalar, sizlar aytmoqman, o'sha konkursni o'tkazmayman. Obuna hali ham o'sha turish turibdi. Konkurs qaranglar, birinchi o'ringa 1100 so'm. Katta RP. PUBG o'ynovchilar ikkinchi o'ringa 360, uchinchi o'ringa 120, to'rtinchi o'ringa 60 UC. Qaranglar bolalar, narx 5-o'ringa 30 UC ham bor. Bo'pti bolalar. Hammaga xayr, like PUBG подписка bosib o'ynovchilar qo'ying. biza klanga обязательно o'tib qo'yinglar, kommentariyaga IDlarini yozib qoldiringlar. Bo'pti, hammaga like obuna Давай. bosib chiqmasin. Давай, Green yaxshi qol. Bo'pti. Bo'pti.